Assalomu alaykum aziz Zangaralfiyam kanalim obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun biz bu video orqali Alfiyam kompaniyasi 2021-yildagi 15-katalogini so'nggi daqiqalarida katta zakaz tushib qoldi va biz mahsulotlarimiz juda ham yaxshi chiqqanligi sababli yana 300 ballik zakaz urishga qaror qildik. Ya'ni bu zakazlarimiz qanday zakazlar? Ya'ni biz 15-katalogda 3 rekrut uchun qo'yilgan sumkani olish uchun 3 rekrut amalga oshirganmiz. Aslida katalog so'ngiga qadar sumka uchun 3 rekrut amalga oshirilmagan edim, lekin katalog so'ngida qaror qildimki, 3 rekrut amalga oshirib, ana shu 3 rekrut uchun Alfiyam kompaniyasini qo'ygan sumkasini olishni va shu sababli bu yerda mana ko'rib turganingizdek 300 ballik zakazimiz bor va bizda 3 shak sovg'amiz. Mana 3-ta birinchi shak sovg'alarimiz, ya'ni 3 tush, 3 mana bunday chiroyli o'rik iforini beruvchi smishchayshi sresvalarimiz 3-tasi, shu 3 100 ballik yangi zakazlarimiz uchun birinchi shak sovg'asi hisoblanadi. Bundan tashqari 300 ballik zakazimiz ichida 8 intimni gel o'rganmiz. Intimni gelimiz oxirgi daqiqalarda juda ham qimmat chiqyapti. Oxirgi onlarda va 15-katalogimizda 32900 so'mdan skidkada kelgan edi. To'g'risi boshida faqat tanalni krem aksiyadagi nabollarni urib intim gelga uncha e'tibor bermabman, lekin intim gelga juda ham ko'p zakazlar tushib qoldi. Shu sababli 10 urgan edim. 2 yo'l aka egasiga yetkazildi. Shu sababli bu yerda 8 bor. 8 intimning gel va bu yerda olma, ko'k olma iforini beruvchi juda ham xushbo'y, qish faslida, kuz faslida juda ham ko'p insonlar uchun kerak bo'ladigan qo'l kremimiz, mana bu Wonderland deb nomlangan. 5 urganmiz, chunki bu kremimiz juda ham arzon narxda, ya'ni 15 ming so'mdan super skidkada kelgan. Bundan tashqari, buni yana bir afzallik tomoni, 15 ming so'm evaziga 2 ball olish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Bu yerda esa ayollar uchun juda ham xushbo'y, nejni ifor beruvchi LV duxiyimiz 3 urganmiz zakaz. 176900 so'mdan katalogimizda skidkada 60% skidkada keldi. Bu yerda esa Eclat Amour ayollar duxisi, bu duxiyimiz ham 176900 so'mdan skidkada kelgan. Avvalroq ham 176900 so'mdan skidkada kelgan edi, juda ham ko'p sotildi. Eclat duxiylari juda ham xaridorgir duxiylar. Va yana 15-katalogimiz boshida aytib o'tganimdek, Все включено aksiyasiga xushim ketib, boshqa narsalarga ahamiyat bermagan ekanman. Katalog so'ngida shu 3 rekrutimiz zakazlariga shularni urishga qaror qildik. Bundan tashqari, Delicatess Cherry Blossom va Men's Collection seriyasidan mana bu ko'rib turgan juda ham xushbo'y ifor xohlovchi ayollar uchun ham juda ham hamyonbop duxiyimiz 2 xarid qilganga 107900 so'mdan keldi. Bitta xarid qilsangiz qimmatroq, 2 xarid qilsak 107900 so'mdan va biz ham arzonroq olish maqsadida 2 xarid qildik. Juda ham hamyonbop va juda ham talab katta bo'lgan duxiylardan biri. Ko'rinishi unchalik chiroyli emas, oddiygina idishda, lekin hidi juda ham xushbo'y va ancha-muncha qimmatroq atirlardan ko'ra stoykiroq duxiy hisoblanadi. Bu yerda esa katalogimizda yangilik, o'zi katalogimizni obloshkasi ham aynan mana shu duxiyni reklamasi bilan qo'yilgan, ya'ni Divine Exclusive parfum duxiyimiz 416900 so'mdan katalogimizga keldi va biz bu duxiydan hidi juda ham yoqib qoldi. To'g'ri, 416900 so'mga duxiy sotish ancha mushkul ish, lekin duxiyni yaxshi ko'radigan, o'zini yaxshi ko'radigan ayollar baribir puliga qaramasdan xarid qiladi, chunki katalogimiz obloshkasida slofanni ochganimizda duxiyimiz iforini bilishimiz mumkin va u yerda hidlaganimda menga juda ham yoqib qoldi. Agar mabodo xarid qilishmasa, ya'ni zakaz tushib yoki bo'lmasam o'zlari ko'rib xohlab olishmasa, bu duxiyni o'zim ishlatmoqchiman. Mabodo sotilmagan holatda, lekin sotilsa albatta sotamiz. Birinchi o'rinda klientlarni nimasi turadi
Va biz bu Divine Duhini 416.900 so'mga olganimiz uchun Divine Exclusive Parfumerie Body Cremini 100 so'mga sovg'aga olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Va albatta men Divine Duhisini olgan insonga albatta Divine Exclusive Parfumerie Badan Cremini ham o'ziga birgalikda beraman. Agar mabodo klientni o'zi Divine Duhisini o'zini olmoqchi bo'lsa, badan kremini puliga ozgina chiqarib yuborib, duhini sotishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda esa LV duhimiz, boyagi aytib o'tgan duhim 176.900 so'mdan va bu yerda biz 300 ballik zakaz bo'lganligi, 3ta konsultantimiz, yangi konsultantimiz zakazi bo'lganligi uchun har bir 100 balldan zakaz olgani uchun 3ta yangi konsultantga bittadan Lucia duhisi olingan. Bundan tashqari bu yerda yana Zivan seriyasidan juda ham zo'r pomadamiz bor. Azizet deb nomlangan pomadamiz. Madida ham balzam ham pomada, multifunksionalni juda ham ko'p funksiya bajaruvchi pomadamiz. Mana ko'rinishi mana shunday bo'ladi ekan, yangi holatda ochilgan holatida. Va biz bundan bitta zakazimiz bor edi, urdik. Mana bu uni korobkasi juda ham chiroyli ko'rinishda. Bundan tashqari katalogimizda yana 195.900 so'mdan Sofever Together Him, ya'ni erkaklar duhisi 195.900 so'mdan kelgan skidkada va biz bu duhidan ham ikkita olishga qaror qildik. Bu yerda esa yana zakazlarimizdan Venture Power duhimiz juda ham hamyon bo'lib duhi, juda ham ko'p sotiladigan duhi. Shaxsan o'zim Arfim kompaniyasining duhisidan eng ko'p sotgan duhi mana shu duhi hisoblanadi. Bu katalogda ham zakaz tushdi. 17-katalogimizda bu duhimiz men shampuni bilan juda ham katta skidkada kelgan, lekin zakaz tushib qolgani uchun bittagini urib qo'ydim. O'zi aslida urmoqchi emas edim. 110.900 so'mmi? 109.900 so'mdan kelgan. 17-katalogdan o'sha 110.900 so'mdan men shampun bilan nabir holatda juda ham ko'proq urmoqchi edim, lekin zakaz tushib qoldi. Klientimiz 17-kataloggacha kutmaydi, shu sababli Venture duhisini ham bitta urdik. 15-katalogimiz so'ngida. Bu yerda esa Eclat Style duhimiz, to'g'risi bu duhimiz parfumerni qimmatbaho duhi 380.900 so'mdan super skidkada keldi va ikkita zakaz qilib berdim bitta insonni o'ziga. Va o'sha insonni duhisini ko'rishib yana bitta zakaz berishdi va biz yana bitta Eclat Style erkaklar duhisini zakaz berdik. Bundan tashqari Jardani Gold original duhimiz, ayollar duhimizi dezodorantni qo'ltiq osti badan uchun narxi to'g'risi esimda yo'q. Ichki narxi 50.900 so'm, 55.900 so'm ekan, значит, kelgan. Va bu yerda 3ta 100 ballik yangi konsultantimizni mana 3ta Zevan seriyasidan tushi va 3ta multifunksionalli juda ham ko'p funksiya bajaruvchi balzamchamiz, multibalzamchamiz. Va zakazimiz so'ngida 3ta Divine duhimiz. Bu duhimiz nimaga oxirida aytilyapti? Ya'ni kompaniyamiz oxirgi kataloglarimizda shunday zo'r imkoniyatlar beryaptiki, yo'l kira evaziga biz odatda 28.000 so'm uygacha dastavka, 23.000 so'm ofisgacha dastavkaga to'lov qilar edik. Lekin hozir uygacha dastavka qilamizmi, ofisgacha dastavka qilamizmi, farqi yo'q. Yo'l kira evaziga kompaniyamiz mahsulotlar tanlash imkoniyatini beryapti va biz Divine duhimiz juda ham zo'r narxda 145.900 so'mdan yo'l kira ichki narxi bu, bizning qo'limizga keladigan narxi, shuni ham aytib o'tay. Masalan, men hozir Divine duhisini sotmoqchi bo'lsam, 145.900 so'mga sotmayman, chunki bu 145.900 so'm narx, bu meni qo'limga yetib keladigan ichki narxi, katalog narxi emas, chunki yo'l kirada katalog narxi ko'rsatilmaydi, sizning qo'lingizga kelib tushadigan narxi ko'rsatiladi. Ko'p mana bu videoni ko'rayotgan klientlarim bor. Masalan, men bu duhini Divine narxini aytadigan bo'lsam, videoda 145.900 so'm degandingiz deyishi mumkin. Shu sababli ogohlantiryapman. 145.900 so'm meni qo'limga to'y yetib kelgan kecha bo'lgan narx. Ya'ni bu Divine'ni biz katalogdan
ichki narxda olmayapmiz. Bu divanni biz yo'l kiraga 145.900 so'mga qo'limizga tushish narxiga olyapmiz. Shu sababli agar biz buni 20% qo'shadigan bo'lsak, 200 ming so'mdan oshiq summa bo'ladi. Shu sababli divanni o'qiymiz 220 ming so'mdan sotilyapti. Xullas azizlar, bu yerda bizni 15-katalogdan so'nggi kunlarda 3ta rekrut qilib, 3ta rekrut uchun 100 balldan urgan 300 ballik zakazimiz bilan tanishdinglar. Va buni ichida bitta ikkita narsasi sotilib ketgani ham bor. Masalan, ichingizda Oriflame'da shug'ullanadiganlar bo'lsa, bu yerda 300 balldan kamroq narsa borligini sezishi mumkin. Bu yerda rasa bo'lsa, bir 15 ballik narsa kam, chunki ikkita intim gel, yana nimadirdi ham berib yorganmiz. Shu sababli endi boshqa narsa qo'shib qo'ysam bo'lardi, lekin videoda ham yolg'on qo'shishni xohlamadim. Faqat eng yangi mahsulotlarni ko'rsatishni xohladim. Va bizi zakazlarimiz hozircha shular va bundan keyingi videomiz xudo xohlasa 16-katalogimizdan oilaviy judayam katta zakazimiz bor. Chunki Eklat sovg'aga qo'yilgan 100 ball uchun va albatta u videoni ham o'tkazib yubormanglar, kanalimizni kuzatib borasizlar degan umiddamiz.